Mantiqiy fikrlashni rivojlantiruvchi o'yinlar. Hisoblashni o'rganamiz. Aqliy hujum metodidan foydalanib, tarbiyachi bolaga 10 gacha bo'lgan kichik misollar beradi. Bola hisoblashni mashq qiladi. O'yindan kutilayotgan natija bola aqliy rivojlanadi, fikrlash qobiliyati oshadi, bilish jarayoni va mayda motorika faollashadi. Bola sog'lom hayotga o'ynab, o'rganib kirib boradi. Yashirin tugma. Klaster metodidan foydalanib tashkil etiladigan ushbu usul markaziga tugma qo'yiladi va bola tugma atrofiga rangli tugmalarni jamlaydi. Natijada bola aqliy rivojlanadi va barmoqlar harakati faolligiga erishiladi. Harflarni top. Til va nutq rivojlanish markazi uchun mo'ljallangan ushbu o'yin harflarni to'g'ri talaffuz etish ko'nikmasini rivojlantirish maqsadida tashkil etiladi. Bu kabi mantiqiy fikrlashni rivojlantiruvchi o'yinlar bolaning bilish qobiliyatlarini va ijtimoiy kompetensiyani rivojlantirish uchun mo'ljallangan o'yin turi hisoblanadi. O'ynab o'rganamiz, to'siqlarni yengib o'tamiz.